Arzon narxda 250 kuba turali. Qayerlarga tezda jo'natib qo'yamiz. 900 dollar so'raymiz. Ducato mototsiklimiz bolalar mana holatini ko'ryapsizlar. Hamma joyi zo'r. Buni ham dokumenti yo'q bolalar. 2 oylikda hamisha arzon bo'ladi. Narxini 900 dollar so'raymiz. Pastda nomerlarimiz bor. Bemalol telefon qilib, talash tortib savdolashsanglar bo'ladi. Motorida buni ham ishi bor. O'tgan galasiga xafa bo'ldinglar, ololmay qoldim, bu qilmadim. Mana korpuslari butun, chiroyli holatda mototsikl. Motor tutib berib qo'ygan. Usta kelaga jo'natib qo'yamiz. Zapchastga olib qo'ysanglar ham inshaalloh yutasizlar. Vilka hamma joylari zo'r, xudo xolasa. O'tgan gal xafa bo'lib qoldinglar, men ololmadim buni qarzonini. Uyga tashlab qo'yardim deylar. Mana sizlarga variant. 900 dollar so'raymiz, xudo xolasa. Kam ko'rsiz sunnatiga yozmoq o'tib beriladi. Motorida ishi bor, rasxod qanaqa bilmadim. Olgan inson uchun lotereya bo'ladi. Komment fikrlarni kutib qolaman.